Urgut tumanining Pastki Qalangar mahallasida yashovchi fuqaro esa Urgut tumani bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish bo'limiga ariza bilan murojaat qilib, yashash uyining yonida turgan o'ziga tegishli bo'lgan VAZ 2102 rusumli avtomashinasini noma'lum shaxslar olib qochib ketganligini bildirgan. Olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari davomida ushbu holat tumandagi Chag'zmo mahallasida yashovchi 1996-yilda tug'ilgan Lochin Toshtemirov tomonidan sodir etilganligi ma'lum bo'ldi. Mazkur fuqaro uyda spirtli ichimlik iste'mol qilib, mast holatda ko'chaga chiqqan hamda avtomashinani olib qochgan. Urgut tumanining Chag'zmo mahallasigacha boshqarib borib, yo'l chetida turgan xarsang toshga borib uriladi. Natijada yo'l transport hodisasi sodir etib, voqea joyidan yashiringanligi aniqlangan. Buzoqning yugurgani somonxonagacha degan naql bor. Lochin Toshtemirov ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan qo'lga olindi. Karantin vaqtiga ko'chaga chiqib, spirtli ichimlik ichaman deb chiqib ichdim. Va mast bo'lib qoldim. Yo'l chetiga mashin turgan ekan. Shu mashinni o'shdim va zazigan qilib, zaat qilib nari ber 10 kilometrlar yurdim xalqimdan, ota-onamdan va shu mashina egasidan kechirim so'rayman. Iltimos, yozib bersa kechiringizlar. Mazkur holat yuzasidan ushbu fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 267-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilyapti.